Kim nima desa desin, mana shu brendni гидрофилка siga man вообще qoyil qolaman. Qo'limdagisi tester. Hozir mana тоналка surganman, ko'ryapsizlar farqini. O'ta стойкий тональный krem. Mana sizlarga bittada eritib beradigan гидрофилка effektini прям ko'rib borishinglar kerak bo'ladi deydiyu. Mana qaranglar, qanaqa bittada тоналка ni eritib beradi. Тоналка, тушь lar, pomadalar, nima bo'lsa, bittada mana eritib, yechib beradi. Top toza salfetka, то есть да, bittada umuman yuzinglarda makiyaj, тушь push остатка siz yechib beradigan гидрофилка. Qizlar, любой кожа ishlatsa bo'ladi, любой кожа. Mana terizani quritib ham bormaydi. Bundan keyin обязательно, bilasizlar, boya aytdim, пенка ishlatish kerak. Muddatli to'lovga ham olsanglar bo'ladi.